Tavakkal qilib ol. Biznesni qilib bo'lsa, iloyim 5-6 yil bo'lsa direktor bo'lgan. Ana bugun yana bitta registratsiya bo'ldi. Mana Novosibirskdan qizimiz. O'ylamasdan kirdim lekin. O'ylamasdan bugun mana bir marta aytishimizda kirdi. Tavakkal qilib Allohga. Ha, mana bu, девушка ham, mendan sizga sovg'a. Просто от чистого душа. Novosibirdan kelganingiz uchun. Одноклассница kelganman. O'rtoqlarimiz, 91-yillar, olg'a. Mana Gullalabchan сервисный центр idamiz. Xudo xohlasa, biznes место ngizni barakasini bersin. Ilohim, olti yulduzli direktor bo'lib, nima niyat qilgan bo'lsalaringiz, billa ilohim, haj safarlarga borib, Dubaylarga borib, komandalarimizdan million million доход larga chiqaylik, ilohim. Sizga stakan to'g'ri keldi. Stakan постоянно bo'ladi. Nari ichida nari bitta Rossiyaga hali siyosatlar yo'q bo'lsa kerak. Sizga shu to'g'ri. Bu anaqa stakan hech qayerda yo'qda. Biz mana 8 oydan beri kutib, endi mana yetdik mana shunga. Моющий средство bu yangi chiqqani yo'q, a? Biz olganim yo'q hali bunaqa. Men olganman, rosa. Men olganim yo'q edi. Qarangizlar, qizlar. Mana. Mana bu лечебный стакан.